Qorindagi yog'ni yo'qotamiz. Hop deng. Va ozamiz. Bir osh qoshiq helbani oling. Oldingiz, ha? Keyin bir osh qoshiq zig'ir urug'ini solib, sal ezib olasiz. Biron bir idishga solib ezib olasiz. Tushundingizmi? Soldingiz, a? Bir osh qoshiq helba, bir osh qoshiq zig'ir urug'i. Undan keyin yarim choy qoshiq корица bor-ku, корица. O'shandan qo'shasiz. Boyagi ezilgan nimaga? Ha, qo'shdingiz, a? Qo'shdingiz, a? Undan keyin yana ozroqgina yarim choy qoshiq kurkuma solasiz. Soldingiz, a? Kurkumani. Qarang, sanab o'taman. Helba, zig'ir urug'i, kurkuma yarim choy qoshiq, корица yarim choy qoshiq, undan keyin ozroqgina ana bor-ku, ichiga olib qora murch. Qora murchni soldingiz. Bir idishga solib hammasini chik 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 ezyapsiz. Undan keyin ozroqgina nima solasiz bor-ku? Мята bor-ku, yalpiz. Ozroqgina, bir choy qoshiq ezilgan, quritilgan soldingiz, soldingiz. Undan keyin bitta, ikkita qalampir munchoq soldingiz. Ezib oldingiz hammasini. Undan keyin 80-90 gradus qaynoq suvga soldik, damladingiz buni. Tushundingizmi? Damlab qo'ying bir yarim soat. Agar sizda gastrit bo'lsa, qalam ana uni qora murchni olib tashlashingiz mumkin. Mayli, kurkuma ana ular qolsin. Soldingiz, damladingiz. Ana undan keyin buni bir yarim soat damlangandan keyin erta bilan och qoringa 150gini iching. Hammasini iching, tagiga ana ulari bilan. Tushundingizmi? Hammasini qulqalari bilan iching. 150 bilan обед ga iching yoki ovqatdan 20-30 minut oldin ichasiz. Tushundingizmi? Bu nima beradi? Qorindagi yallig'lanishni, ya'niki hazmsizlikni, ozroq imbir ham qo'shishingiz mumkin aytganday. Tushundingizmi? Ozroqgina, buni yarim choy qoshiq imbir ham qo'shishingiz mumkin. Vo bo'ladi. Hazm tizimini to'g'rilaydi. Helba bilan корица bor-ku, ya'niki metabolizmni yaxshilaydi. Ana insulinorezistensiyangizni kamaytirib, yog' yig'ishingizni kamaytiradi. Tushundingizmi? Zig'ir urug'ini vazifasi bo'lsa, helba bilan birgalikda ham ishtahani bo'g'adi, to'qlik hissini beradi. Agar sizda oshqozoningizda muammoyingiz bo'lsa, uni ham hal qiladi. Ya'niki gastrit, pastritlarga. Tushundingizmi? Mana shunday. A kurkuma bo'lsa воспаление ni, imbir bo'lsa hazm tizimini yaxshilaydi. Мята bo'lsa вздутие ni, ya'ni qorin damlashlarini yo'qotadi. Nima qilamiz? Qilamizmi? Xo'p deng. Aytganda qiling. Shuni qilib ko'raylik.